assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimga xush kelibsiz bugun bizda sotiladigan kanal bor 90 ming obunachisi bor do'stlar ko'rib turibsizlar oxirgi oydagi bu pul ishlaydi aytib qo'yay mana birinchi boshidan boshlaydigan bo'lsak 90 ming obunachisi bor tayyor pul ishlaydigan kanal mana shoh buro deb yozilgan bu original kanallar, kanallari fake make emas originali Mas videolarini ko'rgan bo'lsangiz o'tgan safar men polni monetizatsiyalarni o'zim yo'qib hamma yo'g'oni qilib berganman mana hozir bular o'n dollardan ko'p pul ishlyabti aloqaga chiqmaganlar uchun mana ma pluhtimi o'chib qo'lgan men o'zim bir kunda yoqib beraman mani без проблем mana mana ko'rib turibsiz yigirma yetti million prosmotr bo'lgan mana eng kanalni uchgan davri bu o'n birinchi mart sanalarida mana qaranglar o'n birinchi mart sanasida mana mart sanasi pоlniй aprel mana qaranglar kuniga yarim milliondan prosmotr bo'lgan hozir ham yomon emas kuniga yigirma ming prosmotr bor mana bu zo'r tarafi video qo'ysanglar yuraveradi ekan mana mana video qo'ysa yigirma ming mana chunki bu уже haqiqiy конкретно o'zini obunachisida bularni haqiqiy original kanallari mana shu youtubedagi u pul ishlardi hozir o'n dollardan oshgani uchun pasport jo'natma o'chib qolibdi buni lekin mana o'zinlarni olgan odam kim olsa kanalni o'zini pasportiga registratsiya qilib beraman bез проблем o'zini kanallariga pasportlariga registratsiya qilib beraman bemalol pul ishlab yuraveradilar faqat endi bu aytib o'taman endi videolar baribir original 100% original lekin nima desa bo'ladi mana ko'rsanglar bo'ladi 2 million 2,5 million mana prosmotр zo'r videolar 100% foiz originalu lekin endi qandaydir sabablarga ko'ra endi luboй kanal o'chib qolishi mumkin bilasizlar bu narsani llюubоy kanal o'chib qolishi mumkin shuning uchun bu kanalni bunday bir tushunadigan odam olish kerak youtubeda staji bor ishlab yurgan shunaqa odam bo'lsa ertaga moizatsisi o'chib qolsa ham ey nimaga o'chib qoldi bunday bo'lish kerak emas di "Ha, bo'ldi o'csa o'chibdi все o'zim ya'ni yoqib olaman qo'limdan keladi проблема emas degan odam bo'lsa manga ham bosh og'riqi kam bo'ladi sizlarga ham bosh og'rig'i kam bo'ladi xullas mana shu gap do'stlar original o'zlarini kanallari akani nomerlarini ham berib qo'yamiz kerak bo'lsa bemalol gaplashib kanalni sotib tolayverasizlar kanal черez biz orqali sotiladi o'zim оформление qilib berishim kerak chunki buni obunachisi ko'p do'stlar obunachisi ko'p bo'lgandan keyin bilasizlar uni osha şey, o'zim registratsiya qilib berishim kerak kim to'lov qilsa сразу nomiga o'tkazib beramiz ichida adsenslari bor do'stlar hech qanaqa adsens pasens ochilmaydi man o'zim поlniy adsens hamma yo'g'ini o'zim qilib berganman bu kanalni hamma yo'g'ini оформления н четкий qilib o'zim to'g'irlab berganman <laughs> hozir mana ko'rsataman demak mana <laughs> ichida puli ham bor ekan qizig'i man to'xtanglarda o'n sakkiz dollar ko'ryapszlarmi jami o'n sakkiz dollar ho'p xullas shunaqa gaplar do'stlar mana shu kanalni sotib yuboramiz hozir man 1 minut bitta ko'rayi kimga ma'qul keladigan bo'lsa sotib oladigan bo'lsa bemalol sotib olsanglar bo'ladi oxirgi 28 kunda 300 ming keyin yarim million pросмотрr oxirgi 5 million oxirgi 90 kunda o'zi kanal statistikasi ham o'lib qolgan emas e'tibor beradigan bo'lsanglar yanvar fevral oyida ochilgan kanalda fevral mart aprel may iyun iyun 6 oyni ichida 90 ming obunachi yig'yapti Yani apraši, apraši, yana balki egasi bilan gaplashib aka bilan gaplashib bemalol videolardan balki дальshе yana qo'shimcha olib foydalanishga ruxsat so'rashingiz mumkin Bu buyog'i endi o'zinglarni ishingiz. endi bu yog'ini tushundinglark staji bor odam bo'lsa yeblab ketadi faqat staji borlar olsin staji yo'q odam olib keyin ertaga yurizla qiynalmasin Xo'p, kanal narxi keladigan bo'lsak kanal narxini 880 yuz sakson qo'yib qoy sakkiz yuz qo'yamiz 880, 880 dollar kelishtirib beramiz kim olsa нормальный summa tushib beraman hozircha sakkiz yuz sakson dollar qo'yib qo'ydim kana chunki plush edida bu mana hozir ma pasportinglarni berasizlar olgan zaot bitta kiritaman bir kunda yonadi o'sha gap yana boyagi gap o'chib qolishi ehtimoli bor albatta любoой kanalhech kim uga kafolat berolmaydi shularni hisobga olib bizga aloqaga chiqsanglar bo'lai elegramdan aloqaga chiqsanglar narxini yana от kelishib четки qilib beraman salomat bo'linglar